Nexia so'ragan obunachilarimizga 2011-yilda ishlab chiqarilgan Nexia. Mana yana Nexia 1 so'ragan obunachilarimizga 1997-yilda ishlab chiqarilgan. Mana yana Nexia 2 so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia. Mana yana Nexia 2 so'ragan obunachilarimizga 2013-yilda ishlab chiqarilgan Nexia yon tarafdan to'liq ko'rinishi. Mana Nexia 1 so'ragan obunachilarimizga 2007-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1. Mana yana Nexia so'ragan obunachilarimizga 2014-yilda ishlab chiqarilgan defliktorlarning ichlari tablolar. Mana defliktorlarning ichini ko'ryapmiz. Kechki vaqt bo'lganda juda chiroyli bo'lib yonib turadi avtomashina. Nexia 2 so'ragan obunachilarimizga 2011-yilda ishlab chiqarilgan Nexia. Hop, son stram bilan yormatildi. Hop, propan ustanovka qilingan avtomashinaga. Hop, akkumulyatorlarimizni ko'rib turibmiz. Hola. Normal tasaydi, o'rtacha. Xo'p, balonlarimizga keladigan bo'lsak, xo'p, yangi balonlar tarqalgan. Avtomashinaga salonimizni hozir ko'ramiz. Qarasam. Mana. Super variant. Polik shkol hammasi bor-ku, o'tiravering aka. Ko'zdan qolgan, hamma salonlarni ko'rib turamiz. 50 million deyapman, kami bor. 50 million deyishyapti avtomashinaga, kami bor. Probega qancha bo'lgan? Yoqib ko'rsak buni. Ey, 5 ta o'tib ketdi. 552. 1000 km masofani bosib o'tgan. Orqada propan. Tabletkami? Yo'q, balon. Balonmi? Balon. Ochiqmi? Hozir orqasini ko'ramiz. Mana. Mana tomondan ko'rinishi. Orqada manaki gaz balon, tabletka emas. Chok qismlarini ko'rsak, shunga qo'yilgan ekan, zapas balonlarimiz joyida turibdi avtomashina. Narx qancha bo'lyapti ekaniga? Narx qancha bo'lyapti ekaniga? 50 kam bor. Varianti? Variant yo'q. Faqat naqd bo'lsa kelishsa bo'ladi. Qayerdagi? Dino, Xayrobodda mana avtomashinasi. Qanchagacha bo'lsa kelishsa bo'ladi aka? Qanchadan oshsa? Qo'ng'iroq qilsin. Oladigan odam bo'lsa kelishib beramiz. Kelishsa bo'ladi, ha? Nomeringizni berib qo'y. 88 kodi bular. 88 kodi mana 351 551 85 81 raqamlari. Mana yana Nexia 1 so'ragan obunachilarimizga 1997-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1. Son strambler qatorda metallarimiz bor avtomashinada. Xo'p, motorlarda kamchiligi yo'qmi aka? Motorlarda 1 gram moy yemaydi ekan. Mana balon holatini ko'rib turibmiz, ashqoqda bir salonimizni ko'ramiz. Salon eshigi yaxshi chiqadi. Polik shkolimiz bor, hamma narsasi. Probegimiz 289 000 km masofani bosib o'tgan. Audio sistemamiz bunaqasidan qo'yilgan. Bitta kosko o'zgartirish yo'q salonimizda. Orqa eshigi yaxshi chiqadi. Orqadan polik shkolimiz bor, limongacha qilingan. Shunchasi bor. O'n tarafdan to'liq ko'rinish orqasini. O'ting o'tavering. O'tasizmi? O'tiraman. Hop, mana metallarimiz. Chaqlarni bir ko'rib o'tsak. Shu qismlari zapas bo'lgan joyda turibdi ekan. Ko'ramiz. Hop, avariya sizdan. Kraskasi qanday ekan? Qayta bo'lganmi? Yo'q. Toza turibdi. Toza turibdi. Kraska. Chaqa chiqa bordi, chiqa bor. Narx qancha bilyam? 38 million narx qo'yishyapti. Savdosi bo'ldimi? 31-32 savdosi bo'lib turibdi. Ola. Narx qanchadan oshsa kelishsa bo'ladi? Mo'ljal 35 ta. Mo'ljal 35. 35 atrofi bo'lsa kelishsa bo'ladi, shu atrof. Aha, variantiga bermaysizmi? Yo'q, variant.
Variant ga yo'q. Nomeringizni aytib qo'y. 99 kod bilan 500. O, foyda aka. Aha. 37 79. Mana yana Nexia 2 so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2. Hop. Mana yon tomonining ko'rinishlari avtomashinam. Donus 1.6 motorli avtomashinamiz. Metallarimiz ustanovka qilingan. Beskanser variantimi? Supermi? Pol super. Qafdan ko'rinishi. Hop, mana balonlarimizni ko'rinishi avtomashinada 14 lik diska balonlar qo'yilgan. Salon eshigi ochiqlar mana. Hop, polik chiqolimiz bor avtomashinada, audio tizimimiz kenmot. Hop, probek. Probek qancha bo'lgan aka? 170. 173 000 km falan bosib o'tgan. Tom qismlar. Mijkar bormi? Oldi. Mana shu qo'ysak. Mana orqa eshik ochiqlar, orqada ham polik chiqol bor. Nomlansa qilingan. Ha, yon tomonidan to'liq ko'rinishlar. Orqasi ham mana bir narsa shuncha ochilib turar ekan. Metanimiz bormi? Mana orqa tomon cho'klari, zapas balonlari joyida turibdi. Kraskasi qanday ekan? Kraskasi yo'q, toza. Kraska toza. Narx qancha bo'lyapti? 57. 57 million narx qo'yishyapti. Variantiga ham bormi? Faqat narx bo'lsa kelisha bo'ladi. Savdosi qancha bo'lgan ekan? 52 bo'ldi. 52 bo'lib bermadingiz. 52 dan tepa bo'lsa kelisha bo'ladi. Dedingiz qancha o'zi aka? 55. 55 lar bo'lsa kelishsa bo'ladi avtomashina. Nomeringizni aytib qo'y. 88 lik. 88 kodi bilan 550. 0020. Mana yana Nexia 2 so'ragan obunachilarimizga 2013-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 o'ng tarafdan to'liq ko'rinishini ko'rib turibmiz mana. Sonus gibrid motorli avtomashinamiz. Hop, metallarimizga ustanovka qilingan konditsionerlarimiz bor. Akkumulyatorlarimiz yangi turibdi, ko'rib turibmiz mana. Choklarimiz toza turibdi ekan. Hop, entro yumshoq balonlarimizdan taqilgan. Hali o'rtacha sasenada normal. Akuma bor, mana shu yerdami? Mana shu yerda akuma bor, deyshapti. Salonni ko'rsak. Deno. Deno'dan. Sonra eshigi ochiladi. Deno tumanidagi ekan. Mana poliklarimiz bor, audio sistemani ko'rib turibmiz. Probek qancha bo'lgan ekan? 117 000 km ham bosib o'tgan. Qalb probek, bir qo'lmi? Bir qo'l mashina. Qolpa eshigi ochiladi, orqada ham poliklarimiz bor mana. Shumkasi yo'q edi? Damkasi yo'q. Damkasi yo'q. Ana zapas balonimiz joyida. Qismlari. Metallari esa bor. Narx qancha bo'lyapti aka? 70 aytilyapti, 53, 56 so'rashyapti. 70 aytilyapti, 53, 56 million savdosi bo'lgan. Variantiga bermaysizmi? Yo'q, narx pul bo'lsa sotamiz. Narx pul bo'lsa kelsa bo'ladi. Nomerlaringizni bermang. 88 lik. 88 kodi bilan 250. 250. 0810. 0810. Mana Nexia bir so'ragan obunachilarimizga 2007-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bor. Donus 1.5 degan avtomashina. Metan ustanovka qilingan. Super konditsioner varianti. Akkumulyator oliy yangi qo'yibsizlar. YouTube ga chiqsang ke oldi. Mana yon tarafidan to'liq ko'rinishlari. Hop, balon holatlari. Yangi balonmi bu? Normalni sasteyni turibdi hozir. Salonni ko'ramiz. Salon eshigi ochiqlari mana. Polik chiqolimiz hammasi bor. Baram bor avtomashinada. Mana audio tizimimizni ko'rib turamiz. Probegimiz 514 000 km masofani bosib o'tgan ekan. Mana mijkarlarimiz bor avtomashinada. Qaysi kanal bu? Ochiq, ochiq, ochiq. Ochiqmi? Deno mashina bozori. Orqa eshigi ochiqlari, orqada ham polik cholamasi bor, linolimgacha qilingan. Nima bilan baraka topasiz? Mana, tom tomondan ko'rinishi. Mana metanimiz. Choklarimiz shunga qo'yib yuborilgan, zapas balonda
Hop. Diskasi yok ekan mana usta. Kraskasi qanday ekan do? Skrlada? Kraskasi bor. Narx qancha bilyam? 55 milyon narx qo'sha. Variantiga ham bormi? 2 oygacha bo'lsa. 2 oygacha bo'lsa variantiga kelishsa bo'ladi avtomashinani. Savdosi qanchagacha bo'ldi? 47. 47 gacha bo'ldi, berilmagan. 47 dan tepa bo'lsa kelishsa bo'ladi. Dedingiz qancha o'zi? 50 bo'lsa kelishsa bo'ladi. Nomeringizni aytib qo'ying. 99. 99 kodi bilan. 334. 45-21. Qayerda ketdi aka bu? Qayer? Uzun tumani avtomashinasi. Mana yana Nexus so'ragan obunachilarimizga 2014-yilda ishlab chiqarilgan Nexus 2. Bonusi bor oltin motorda. Bunda ham mana keyin detallarimiz bor. Akkumulyatorlarimiz yangi. Diskanser varianti supermi? Prosto variantimi? Prosto varianti. Balonlarimiz hozirroqqina charchabdi. Itak hali ish beradi. 15lik diska balonlar. Salonimizni ko'rsak, salon eshigi ham shukalar ham ekan. Prosto variantda poligimiz bor. Chiqollar ko'rib turamiz, yaxshisidan qilingan. Pioneer magnitofon bu avtomashinamizdan. Mejikar pultlarimiz bor. Tablolar o'zgargan, rullar o'zgargan. Probek qancha bo'lgan ekan ko'rib o'tsak bo'ladimi? 244 ming. Ko'rinyaptimi? 244 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Defliktorlar ichlari. Tablolar. Mana defliktorlarni ichini ko'ryapmiz. Kechki vaqt bo'lganda juda chiroyli bo'lib yonib turadi avtomashina. Xo'p, bu video registrator emasmi? Joy kelgana video registratorga degan. Bor, registrator. Video registrator qo'shib beriladimi? Video registrator bor, qo'shib beriladi. Bu sedanlar o'zining sedanasimi bu? O'zining ekan, chiqol qilingan. Ha, chiqoldan oldi. Pas, ha, ochilmadi. Shunga bo'lmaganmi? Shunga bo'lgan. Shunga ham bo'lgan ekan. Hop, mana orqa eshigi afishkalarimiz, orqasini ko'rib turamiz. Mana to'g'ri to'liq ko'rinishi. Orqasini mana ochsak, zapas balonlari joyida turibdi, mana shunga qo'yilgan ekan tayyorsin mana. Narxi qancha bo'lyapti ekan? 68 deyapmiz, kelishamiz. 68 million narx qo'yishyapti, kelishtirib berishadi. Kraskas tozami-da? Toza kraska. Kraskas toza. Variantiga berasizmi? Yo'q, naqd. Faqat naqd bo'lsa kelsa bo'ladi. Qayerdagi? Angor mashinasi. Angor tumani avtomashinasi. Savdosi qanchagacha bo'lgan? 62-63 bo'ladi. 62-63. Undan tepa bo'lsa kelsa bo'ladi. O'zi dedingiz qancha? Qancha bo'lsa kelsa? 66 bo'lsa baraka. 66 bo'lsa baraka qilsa bo'ladi. Nomerlaringizni aytib qo'ying. 94-lik 582 582 2580. 2580 raqamlari.